Endi tangens x ni qiymatini ko'rsatish uchun biz birlik radiusi 1 ga teng bo'lgan aylana olamiz. Mana rasmda radiusi 1 ga teng bo'lgan aylana tasvirlangan. Aylana markazi O1 nuqta x o'qining -1 nuqtasida joylashgan. O1 kesimi 1 ga teng, ya'ni radius O1 radiusga teng va uning qiymati 1 ga teng. O nuqtadan aylanaga urinma o'tkazilgan. Ya'ni urinma vertikal ko'rinishda tasvirlangan. Endi bizga x burchagi berilgan bo'lsin. X birinchi chorak burchagi bo'lsin. 0 va pi taqsim 2 orasidagi burchagi bo'lsin. Bu burchakka mos keluvchi mx nuqtani topamiz aylanada. M nuqtadan mana bu perpendikulyar tushiramiz x o'qiga. U holda mana bu kesmaning uzunligi sinus x ga teng, va mana bu kesmaning uzunligi cosinus x ga teng. Ya'ni mana bu yerda to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lyapti. Gipotenuza 1 ga teng, mana bu katet sinus x ga teng, mana bu katet cosinus x ga teng. Bu holda mana bu urinmaning kesmasi agar biz O1 mx nuqtani ya'ni mx nuqta O1 va mx nuqtadan nur o'tkazadigan bo'lsak, bu nur mana bu urinmani mana bu nuqtada kesib o'tadi. Bu urinmaning mana bu kesmasini biz y bilan belgilaylik. Aynan mana shu y tangens x ga teng bo'lishini ko'rsatamiz. Buning uchun biz mana bu ikkita uchburchakning o'xshashligidan foydalanamiz. Mana ikkita to'g'ri burchakli uchburchakni ko'rishimiz mumkin. Mana bu birinchi to'g'ri burchakli uchburchak. Bu uchburchak bilan tanishaylik. Mana bitta kateti uzunligi 1 ga teng, ya'ni O1O 1 ga teng katetining uzunligi. Ikkinchi uchburchakni qaraymiz. Mana bu to'g'ri burchakli uchburchak. Buni ikkita kateti, bitta kateti sinus x ga teng, ikkinchi kateti cosinus x ga teng. Bu ikkita to'g'ri burchakli uchburchaklar o'xshash. Mana yana ko'rsatamiz bu uchburchaklarni. Shu sababli ularning mos tomonlari nisbati teng bo'ladi. Yoki bo'lmasa biz quyidagicha tenglikni yozishimiz mumkin. Y taqsim OO1, ya'ni mana bu kesma, ya'ni bu katetni, bu katetga nisbati mana bu kichik to'g'ri burchakli uchburchakda sinus x ni cosinus x ga nisbatiga teng. Ya'ni quyidagi tenglikni yoza olamiz. O1 1 ga teng bo'lganligi sababli mana 1 ga teng deb aytgan edik. 1 ga teng bo'lgani uchun o'rniga 1 ni qo'ysak, u holda quyidagi tenglikni hosil qilamiz. Bu yerdan y ni topadigan bo'lsak, mana sinus x taqsim cosinus x tangens x ga teng, y teng tangens x ni hosil qilamiz. Shunday qilib mana bu kesma urinmaning kesmasi y bilan belgilangan tangens x ga teng ekan. Mana tangensni yana ko'rsatamiz. Mana y bilan belgilangan x burchakka mos keluvchi tangens x, tangens x ning qiymati mana chizmada y bilan belgilangan. Endi biz bundan foydalanib tangens x funksiyasining grafigini 0 pi oralig'ida chizishimiz mumkin. Endi grafigini chizamiz. Mana tangens x funksiya grafigi chizilyapti. Grafik yashil rangda ko'rsatilgan. Mana e'tibor bering, x birinchi chorak burchagi 0 va pi taqsim 2 orasida. X 0 ga teng bo'lishi mumkin, pi taqsim 2 ga teng emas. Tangens 0 dan 0 ga teng. Mana x ni qiymati x soniga mos keluvchi mana aylanadagi mx nuqta. Mana x burchak. Mana bu burchak. Tangensining qiymati yuqorida aytganimizdek, mana bu kesmaga teng. Tangens x xuddi shunga teng bo'lgan qiymatni mana bu yerda qo'yyapmiz. X dan boshlab mana bu yerda tangens x ga teng bo'lgan qiymatni mos qo'ysak, mana bu nuqta hosil bo'ladi. Shu yo'l bilan biz tangens x funksiyasining grafigini chizamiz. Ana natijada biz 0 pi taqsim 2 orasida tangens x funksiyasining grafigini hosil qilamiz. Yana bir marta ko'ramiz grafigini. Ana funksiyasining grafigi hosil bo'lyapti. Grafik yashil rangda ko'rsatilgan.
Yani tangens x funksiyonining tok funksiya ekanligidan foydalanib, uning grafigini minus pi taqsim 2, mana bu yerda minus pi taqsim 2, minus pi taqsim 2 0 oralig'ida uning grafigini chizamiz. Bizga ma'lum, tok funksiyonining grafigi koordinatlar boshiga nisbatan simmetrik bo'ladi. Ya'ni mana bu grafigini 180 gradusga bursak, mana 180 gradusga burilyapti. Natijada biz tangens x funksiyasining minus pi taqsim 2 0 oralig'idagi grafikini hosil qilamiz. Endi bu funksiyasining, ya'ni tangens funksiyasining davriy ekanligidan foydalanib, uning grafikini pi birlikka o'ngga va chapga surishimiz mumkin. Surib yana grafikini keyingi oralig'larda hosil qilishimiz mumkin. Mana buni grafikda ko'ramiz, rasmda ko'ramiz. Mana o'ngga pi birlikka suramiz. Natijada biz grafikni pi taqsim 2, 3 pi taqsim 2 oralig'ida hosil qilamiz. Endi chapga suradigan bo'lsak, pi birlikka chapga sursak, funksiyaning minus 3 pi taqsim 2, minus pi taqsim 2 orasidagi grafigi hosil bo'ladi. Shu yo'l bilan biz yana o'ngga va chapga surib, bu funksiyaning grafigini butun x o'qida hosil qilishimiz mumkin. Yana tangens funksiyasining grafigini sonlar o'qida chizamiz. Mana tangens x funksiyasining grafigi chizilyapti. Mana nollari ko'rinib turibdi mana bu yerda. Minus 2pi, minus pi, 0. Yani x o'qini kesishgan nuqtalarini absissasi mana pi, 2pi va hokazo. Tangens funksiya mana minus 5 pi taqsim 2, minus 3 pi taqsim 2 oralig'ida o'suvchi, mana bu oralig'ida yana o'suvchi, mana bu oralig'ida o'suvchi, mana bu oralig'ida o'suvchi va 3 pi taqsim 2, 5 pi taqsim 2 oralig'ida o'suvchi va hokazo. Bu funksiya hech qaysi bir oralig'ida kamaymaydi, faqat o'suvchi bo'ladi.